Demak, bizda keyingi mahsulotimiz bu omega 3 hamda glitsin tarkibida bo'lgan, farzandlarimiz uchun maxsus ishlab chiqarilgan mahsulot hisoblanadi. Bu mahsulot haqida batafsil 90 689 45 raqamiga murojaat qilish orqali Telegram, WhatsAppda yozsangiz, onlayn magazindan qanday qilib склад narxida olish yo'llarini bepul o'rgataman. Bundan tashqari, bu mahsulot, ya'ni glitsin bilan omega 3 bolalar tanasini qo'llab quvvatlash uchun maxsus Faberlic kompaniyasidan halol sertifikati ostida, demak, ishlab chiqarilgan, o'rtoqlar. Mana shunday ko'rinishda bo'ladi. Hozirgi ko'rinishi buni o'zgartirilgan, ya'ni kompaniya tomonidan bolachalar uchun maxsus ko'rinishlar berib, ko'rinishi o'zgartirilgan, artikuli 158 98 ga aylantirilgan. Ya'ni miya faoliyatini, xotirani, boyagi diqqatni jamlolmay qoladiku bolalar, aynan o'sha diqqatni jamlashga yordam beradigan mahsulot hisoblanadi.